Bolalik, munchoq ko'zlardagi umid uchquni, ko'ngil shaffofligi-yu ruhi dunyo pokligi. Har bir inson qalbida uning beg'ubor olamidagi nikbinlik va eng sarafroz tuyg'ularidagi samimiyat ifori unutilmas xotiraga muhrlanib qoladi. Dunyoda bolalar ko'p. Afsuski, ba'zi davlatlarda bolalik yo'q. Shukrki, o'zbek xalqi bolajon xalq. Ulg'ayotgan har bir bolajonning bugungi kuni podsholikka teng. Navoiy viloyat ichki ishlar boshqarmasi tashabbusida 1-iyun xalqaro bolalarni himoya qilish kuni munosabati bilan samimiyatga yo'g'rilgan bayram tuhfasi tashkil etildi. Yurtimizda hukm surayotgan epidemiologik vaziyatda joriy etilgan karantin munosabati bilan bayram tadbirlarini o'tkazish vaqtinchalik cheklanganligi inobatga olinib, ichki ishlar boshqarmasi xodimlari qutlug' ayyom arafasida bolajonlarning yashash xonadoniga tashrif buyurdi. Ayniqsa imkoniyati cheklangan, boquvchisini yo'qotgan, kam ta'minlangan oila farzandlari holidan xabar olinib, ularga bayram istalik sovg'alari ulashildi. Garchi imkoniyatim cheklanganligiga qaramasdan 6 yildan buyon uyda tahsil olaman deydi Navoiy shahrida istiqomat qiluvchi. Endigina 11 yoshni qarshi olgan Iroda. Ustozlarim yaxshi dars o'tadi menga. Eng yoqtirgan fanim ona til adabiyot va matematika. Ingliz tili esa shu yil o'tdi bizaga. Kelajakda tadbirkor bo'lmoqchiman. Uyimizda atasi mohir qo'llar bor. O'shanga bor to'qishtirganim. Yurda ham ko'p narsalar o'rgandim. Har xil jemferlarni, sumkalarni, shapkalarni karantinda bekor o'tirgancha bironta hunarni o'rganish kerak. Erta katta bugunniki o'ziga zarur bo'lib qoladi bu narsalar. Birinchi uyim bilan avvalo tabriklayman bolalar kuni bilan. Nasib bu karantin ham koronavirus ham yo'q bo'lib ketadi. O'shanda hammamiz yana ko'chaga chiqib, parklarga chiqib, to'garaklarni boshlaymiz. Faqat eng birinchi bo'lib sabr kerak. Irodaning pokiza qalbidan chiqayotgan bu samimiy so'zlar uning kelajagidan darak bersa ne ajab. Bizga erinmasdan o'z qo'llari bilan to'qigan buyumlarni ko'rsatar ekan, bu shunchaki qiziqish emas, balki mening hayotimning bir qismi deya ta'kidlaydi u. Uyda bo'lsa-da, hunar o'rganib tengdoshlarga namuna bo'layotgan bu janji qizaloqning oldidan chiqar ekanmiz, beg'ubor bolalikka qaytgandek bo'ldik go'yo. Soha xodimlari tadbir davomida o'zining kichik jussasi bilan ulkan yutuqlarga erishayotgan bu kabi o'nlab bolajonlar bilan uchrashib, ularga munosib rag'bat sifatida esdalik sovg'alari topshirdi. Men katta bo'lsam general bo'lmoqchiman. Buning uchun har doim kitob o'qiyman. Mana karantinda ham kitob o'qiyman. Ichki ishlar vazirligiga ham katta rahmat meni so'rab turganlari uchun. O'zbekiston Respublikasiga va prezidentimga sadoqat bilan xizmat qilaman. Bugun mana xalqaro bolalarni himoya qilish kuni bilan butun O'zbekistonimizni, jajji bolajonlarni chin qalbimdan tabriklayman. Avvalasi bor mana shu o'g'limga shunchalik e'tibor qaratib, tashakkurlar bildiraman. Chunki mana mehrlari tushib, mana shunchalik e'tibor oddiy bir fuqaroga shunchalik e'tibor bo'lishini men endi ko'rishim. Shu uchun mingdan ming shukronalar bo'lsin, rahmat aytaman, tashakkurlar bildiraman. Gap inson moddiy yordamda emasdi. Bu moddiy yordamni hamma yoqdan olishimiz mumkin, lekin ma'naviy boylik, bu ma'naviy yordam bu insonning qalbini tog'day ko'taradi, yuqorilarga. Shuning uchun cheksiz shukronalar bildiraman, minnatdorman. Beg'uborlik olamining egalarini munosib ayyom bilan qutlash, ularning xursandchiligiga sherik bo'lish, dillardan tillarga ko'chgan samimiy suhbatidan bahra olish, murg'ak qalblarining olam-olam orzularini tinglash soha xodimlari ko'nglidagi vatanga bo'lgan muhabbat hissini yanada oshirdi. Bolalik hayot ummonining musaffo sarchashmasi. Boisi, u har bir murg'ak qalb uchun tashvishlardan yiroq, ezgulikka to'la lahzalardir. Zero, aynan mana shu davrda jajji qalb sohiblariga ko'rsatilgan e'tibor va g'amxo'rlik vaqti kelib, ular ko'nglida ezgulik kurtaklarining barq urishiga zamin yaratadi.